Kiring. İmam Akın'ım, Yanpeycan geldi. Hürmetlik İmam Akın'ım, özlerini malal kıp koydum. Yoksa, qani o'ltir. Rahmet. Yanpeyjan, meni cho'qim bir muhim ish bilan izlab keldingiz-ku deyman. Shundoq. Bu ish bizni qiyin ahvolga tushirib qo'ydi. Bir qancha kundan beri ko'p amal qilib, nurg'un fuqarolardan so'rab ko'ribmi, javob ololmadik. Shunga Qachon yo'lning ishi-ku deyman. İmam Akın'ım, sizlar bu yo'lni bilamdilar. Hozir oldingi hisobga moddiy ashyo yetishmayotdi. Men sizlarning yordamlari orqali bir turkum moddiy ashyolarni yetkazmoqchi edim. Sizlar qilayotgan hamma ishlardan xabarim bor. Ham izchil, ko'ngil bo'lib kelyapman. Sizlar joyini topamga o'xshaysizlar. Bu gapcha bu yo'lni qanday menish kerakligini biladi ekanlar. İmam Akın'ım, sizlar bilan tanishganimizga xeyli vaqt o'tdi. Biz ozodlik armiyaning zoti qanday qo'shin ekanligini, shundoqla men Yangon Xeyning qanday odam ekanligimni tushundilar deyman. Rostini desam, bu qitimqi ish oddiy bir qitimlik mol to'shish vazifasi emas. Muhimi shu yerdagi fuqarolarni qiyinchilikdan qutqizishni maqsad qilgan edik. Ular hozir biz ilgari tahorda duch kelgandagidek qahatchilikning azobini tortyotdi. Agar bu kishilarni azobdan xalos qilishga yordam qilgan bo'lsalar, to'liq savobli ish qilgan bo'lardilar. Yanpeyjan, necha kundan buyon sizlarning kech kunduzlab yo'l izlab yurguninglarni ko'rib, o'zimmi ziddiyat ichida qoldim. Chunki bu yo'l biz diniy o'lmalarning maxfiyati edi. Shunga buni o'zimdan boshqa har qanday kishiga aytmasligim joiz edi. Nima uchun? Eng xatarlik paytda fuqarolarni bexatar joyga yetkazib, balay ofatdan qutuldirib qilish uchun. Biroq İmam Akın'ım, bu moddiy ashyolarni o'tkazolmasak, u yerdagi fuqarolarning har zaman ochliqdan o'lib ketish xavfi mavjud. O chog'da ular balay ofatdan qochib qutulolmaydi. Bu nima? Bu shu yo'lning xaritasi. Bu odatdagi yo'l emas. Belki ecdatlarımızın ıssiq qini ve hayatı bedeliga kelgan yo'l. Yanpeyjan, men ozodlik armiyaga ishongachga bu maxfiyatlikni sizga aytib berdim. Bu yo'lni issiq qininglar ham hayotinglar bilan qo'g'dashga va'da berishingiz kerak. Muhtaram İmam Akın'ım, sizlarga va'da beramanki, bu yo'lni faqat fuqarolarni qutqizish uchun ishlataman. Men ham jonchilarim bu yo'lni cho'qim issiq qinimiz va hayotimiz bilan qo'g'daymiz. Demecan, to'g'ri dedim. Bu atrof intayin muhim joy ekan. Haycan, qo'shinni kutib olishning tayyorlik xizmatlari bitdi. Yaxshi bo'pti. Lekin agar bu qitimqi moddiy ashyo yetkash planimizni dushman o'qib qolgandek bo'lsa,
cho'qim bir amal qilib buzg'unchilik qildi. Sho'ni to'liq ehtiyotchan bo'lishimiz kerak. Ba'zi ijro qilgan jangchilarga uqtirib qo'y. Gapetlikni qattiq saqlasin. Bu xabarni iloji bor ko'p odam uqmasin. Xo'p, yo'lga chiqish vaqti bugun yerim kechiga bekitildi. O yo'ldan o'tganda jangchilarning parang silishiga, o't ishlatishiga, har qanday ovoz chiqarishiga ruxsat yo'q. To'galarning bo'yindagi ko'ltirma qo'ng'iroqlarni elib etib, tuyuqiga lati yo'gab, karvon o'tib bo'lgandan keyin barliq izlarni yo'qotib qo'yishimiz kerak. Yana boshqa masala bormi? Yo'q, yo'q. Bu yerda narsa nima degan ko'p, a? Ko'rib ko'zlarim to'rilishib ketyapti. Endi boshqa narsalarni ko'rib boqaylik. Ha, bu yerda qizib ketibdi-ku. Shundoq. Kulanda, qarang, nima degan chiroyli. Qarang, hammadan chiroyli mana bu. Qani, ko'rib keting. Yoqtirdingizmi? Yoqtirdim. Ey, ustam, qancha pul? 20 yuan. Mana pul. Endi zibzinatlarni ko'rib boqaylik. Ma'qul. Bu yoqqa keling. Bu chiroyli ekan, a? Gulanda? Gulanda? Oyog'ini ko'rdingizmi? Yo'q. Gulanda? Gulanda? Narsa tayyor oldu. Tayyor oldi. Mayli. Gülandam! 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 Mana bu yo'l qeti. Juchangga bora olasiz. Mashina qachon mangadi? 1 soatdan keyin. Chatoq bo'ldi. Nim bo'ldi? Ana! Bo'ldi. Dada! Nim bo'ldi? Ana! Ana! Nima bo'ldi? Gülandam yo'qolib ketdi. Nemish qondaq bo'ladi? Sizlar birga chiqib ketgan emasmidinglar? Bir yaymidan mol elib orqam qarasam yo'qtirdi. Qancha izlabmi topolmadim. Endi qanday qilamiz? Dada, endi qanday qilamiz? Jiddiylashmang. Bozor. Haqiqatan baq. O jazman ezib qolgan gap. Men chiqib izlab boqay, a? Ma'qul. İsmingiz nima? Sayina. Jo'changga nima ish qilyapsiz? Tag'am u yerda oshxona ochqan edi. Mening bu yerga yordamlashishimni so'ramdi. Rahmat sizga. To'xtab turing! To'xtab turing! Nima bo'ldi? Chatoq bo'ldi. Onamizning tuyuqsiz kesili qo'zg'irib qolib, bo'lolmay qoldi. Yuring. Nima ish bo'ldi? Bayıla, Malaike'den telegramı geldi. Azat Armiya'nın qo'shini Tahar'dan o'tib, moddiy ashyolarning to'plam yuzbaga rayon to'shib minibdi. Undaqa emasdi. Taharga boradigan. Birla yo'l bor tursa, ular qanday o'talaydi? Aynan ahvolni menmi uqmadim. Malaika yo'l yuriq berdi. Sizni qep qilib, Taharga qaytib ketib, bu ishni aniqlab chiqsin dedi.
Navruzda ming bir taslikda qutulsam, endi yana qaytib ketib hadi baqam dekanman. Qo'yma bezar qildi. Bana xudrab qo'ysangiz da bo'ldi. Qaytgandan keyin xafalig'ingizni hargiz bildirib qo'yma. Navruz, bak titik bo'lib ketdi. Titik bo'lsa bo'lmamdi. Gülendam, Xudoga shukr, oxir qaytib keldingiz. Zibizinat ko'rayotgan chaqda sizga yangi sarpichig'i setib olay deb ketdim. Birdamda yo'q bo'lib ketdingiz. Shuning bilan sizni izlab aylanib yurib, yo'ldan ezib qilib, qo'rqib ketdim dang. Bundan keyin yenimdan hargiz ayrilmang. Agar rostdan yo'qolib ketsangiz, qandaqmi qilatdim? Endi yana bozor aylang'im yo'q. Yana Taharga qaytib ketsak bo'lg'idek. Navruz, uyimizga qaytib ketaylik. Siz qachon qaytib ketamiz desangiz, shu chog'da qaytib ketaylik, ha? Sizga yangi sarpichig'i setib olgan edim. Sizga yaradimi? Yaradi. Navruz, bu osma ko'rik pek qo'rqinchli ekan. O'tishdan ko'zim qo'rqyotdi. Boshqa yo'l bilan mang'aylimi? Taharga boradigan mushu bir yo'l bor. Yiroq yo'l bilan meni qilishdan qo'rqyotamsiz? Bu osma ko'rik uzilib ketib qolsa, chatoqning cho'ngi chiqmamdi. Bir amal qilib boqmamsiz? Sizni aldayotganim emas, bunda boshqa yo'l yo'q. Teycan, Tağaydigidan nishonga 37 minutda chiqib bo'ldi. Shundaqmi? Yaraysizlar, yigitlar! Burunqidan biroz tez o'qdi, ha? Shundaq, shpiyonni mana shundaq tez tuta olgan bo'lsak yaxshi bo'ladi. Xotirjam bo'l. Bu kun yetib keladi. Teycan, to'yga cho'q spartil tilgandan keyin Tahar shahri tinchlanib, shpiyonlarmi yer yutqandek chimib qoldi. Karvon u yerdan o'simi hech qanday imkon bo'lmadi. Menimcha, beparvolik qilishga bo'lmaydi juma. Bo'ron chapqon, tinch turgan sharoitda hosil bo'ladi. Dushmanning hozir hech qanday inkas qaytarmagandan qaraganda ular bizning nima qilayotganimizni bilmay, o'sish eg'iz topolmayotgan. Lekin ishonamanki, ular bizni kuzatishni hargiz to'xtatib qo'ygan yo'q. Navruz bilan uning dadasidek peshqadam choruvchimi boshqa bir yo'lning borligini bilmaydigan tursa, ozodlik armiya qandoq o'talgandi? Men hayron qilyapman. Chunki ozodlik armiyaning karvoni osma ko'rikdan o'tamay yo'lning u tarafida saqlab yotgan edi. Bir kechada hammasi g'oyib bo'ldi. Men texi ularni Qashqarga qaytib ketgancha debdiman. Lochin bilan ko'rishib vaqtingizmi? U bu ahvolni uqmamdi ekan. Ko'rishdim. U mo hech nimani bilmay qoldi. Bu qitimqi harakat intayin maxfiy bo'ldi. Ular xuddi rivoyatlardagidek tuyuqsizlik g'oyib bo'ldi. Bu bir qancha kundan buyon Yangon Xayning inkas qandig'iroq. Ularning harakati burunga qaraganda boshqacharoq bo'layotamdi nima? Yana ular odatda berib boqmaydigan joylarga bordimi qandaq? Hech o'zgarish bo'lgandek emas. Har kuni mashq qilyapti. Chorlash yo'limi burunqiga o'xshashlar.
Ular hech bo'lmaganda qiyofatga kirib olgansirek, masala borligi aniq degan gap. Cho'qim bir maxfiy yo'l bo'lishi mumkin. Bu yo'lni darhol tep chiqmasak bo'lmaydi. Bu yo'l ichilib qolsa, butkul Pamir biraqla ozodlik armiyaning qo'liga o'tib ketadi-da. Barliq tirishchanliklarimiz yo'qqa chiqadi. Cho'p! Amir, Gülendam. Gülendam. Qachon qaytib keldingiz? tunagin. Qandaq? Qashqada yaxshi o'yindingizmi? Nimasi yaxshi bo'ladi deysiz? Yaxshi bo'lsin bo'lmasin baribir-ku. Ish qilib kunim o'sili bo'ldi. Ko'nglingizni bundaq beyarim qilavermang. O'zingizni xushal tutib yuravermamsiz. Xushal o'g'idek nima ish bor? Men mushundaq sho'r peshon ekanman. Amal qancha? Amir, bugun sizga dardga kolay deb qishingizga kelmadim. Qashqadan sizga bir yengsar pichig'i setib olgan edik. Gülendam, men Bir pichoq degan qanchalik nima edi? Siz to'yimda menga qizilgul sovg'a qilgan. Qahatchilik mazgilida tejab qolgan yemakliklaringizni sovg'a qilgan. Ularning mehri bu pichoqdanmi ortiq emasmi? Siz menga meni burunqidakla akangiz o'rnida ko'ravering degan edingiz. Singil akaga bir pichoq sovg'a qilsa nima bo'pti? Ep qo'ying. Men Gülendam. Nima ish qilishyapsa? Ish qilmadik. Ish qilmadik. Amsa nima ishga xotinimni qo'lini tutsa? bilezikim uzilib ketgan. U uxlab beryapti. Nima bo'pti? Bilezikimiz uzilib ketganmidi? Meni ko'ryapsizlar. Men amini ko'rdim-ku. Navruz, qanday tushunib qolma. Siz o'ylagandek ish yo'q. Gülendam ishimiz o'zimiz yo'q. Xotinimni ozdirib, yana teqa xato tushunib qolmang deysiz-a? Bu ishni aniq tushuntirmasanglar bo'lmaydi. Nima deb o'ylayapsiz? Biz hech ish qilmadik-ku. Hech qilmadik. Undaqda nima ishga uning qo'lini tutib oldingiz? Voy, dedim-ku. Bilezikim uzilib ketgan. Bo'lgan ish mushu. Meni chaqlab qolmang. Bu pichoq menga bergan pichoqqa o'pmoqchashgan-ku. Nima uchun ishga erkishiga o'xshash pichoq sovuq qilasiz, ha? So'qsam nima bo'pti? Bu ne qandaqmi yesh yo'q deyilib bo'lsin. Navruz. Hozir ochiqingiz kelayotganda sizga qandaq tushuntirsam quloq solmoqdasiz. Lekin sizga kafolat bermanki, hargizmi siz o'ylagandek ish bo'lgani. Kechir. Men bu ishni aniq tushuntirmay turib kelsa bo'lmaydi. Navruz. Men qaytib ketishim kerak. Men sen bilan gazarmaga berib, akfonni yonpayjoq aytaman. Salom oldingizmi? Bu ishni hal qalam deysiz o'zingizga yaxshimi? Amir, chapsan keting. Tez keting. Cho'p. Uni qo'ymasak ish tugaydi deb qoldingizmi? Aramizda hech qanday ish yo'q. Menga nima ishga ishonmaysiz? Ishonmayman qandoq? Ishonmasangiz ixtiyoringiz. Navruz. Qashqada xili uzoq turdinglar. Qayerlarga bordinglar? Hech yerga bormadik. Navruz. Biroq ko'ngilsizlik yuz berdimi nima? Yo'q. Amisi nima ish qapoqlarini sangilab ketdi. Ishkiyonlar to'y qilgandan buyon izchil, inoq, mehribon bo'lib o'tyapsizlar. Arzimas ishlar uchun bir-biringlarning ko'ngliga ozar bersanglar bo'lmaydi. Erlar kam qo'saq bo'lishi, xotiniga ko'ngil bo'lishni bilishi kerak. Oldi bilan uning qanday ish ekanligiga qarash kerak-da. Gülendam. Sizlarga nima bo'ldi? Biror ko'ngilsizlik yuz berdimi nima? Hech bo'lmadi dada. Uning mijozi shundoq sal joyil. Su qaynatdi. Sizlarga aytgancha aytib beray. Amer, Ko'benjan. bu sizning daftaringizmi? Ha? Ha, meniki.
Burunga nimalarni yozib oldingiz? Gülen... Gavbanjang, men Hanzuchini amdida o'rganayotgan. Zangliqmisingizchi? Nimalarni deydigansiz? Nimish sizni zangliq budakman. O'rganish degan yaxshi ish. Hamma odam o'rganish orqali bilmaganini bilib oladi. Bundan keyin kasb emaslik tashlab o'tmoqchi bu. Rahmat Gavbanjang. Gülandam, qani tushuntirmabsiz. Men hech ishdan bexabar yursam bo'lmaydi-da. Amir bilan oranglarda zot qanday munosabat bor? Qandaq o'ylasangiz ixtiyoringiz. Siz Navroz. Bu nim qilgansiz? Bu ishga pichoqqa qarab baq. Naqshtirma o'pmoqshash. Bu nimadan derak berdi? Buni menga aniq tushuntirib qo'y. Sizga degidek boshqa gapim yo'q. Yana tunugin kelgan. Ishonmasangiz, ixtiyoringiz. Sen xotinimni ozdirgan turug'liq, yaradek mushundaq yaqotarsan, menga haqorat qilma. Gülendan sizga yatib qo'ygan uchun u yetkichi uvalchilik topdi. Siz uningga yaxshi muomala qilish u yoqda tursin, aksicha hadislar urib, uningdan gumonlansangiz, siz nima erkishi degili bo'lsinmi? Gaplaring nima degan yaqinliq? Undaqda Gülandamni faqat yaxshi ko'rib boqmaganman deb Allohga qasam qilib bera olasan. Agar yolg'on so'zlasang, Alloh seni jazolaydi. Sukutda turvog'iningdilla hamma tushunishlik bo'ldi. Darhol pichoqni ol. Sen bilan ilishima. Siz bilan bundaq o'yinni o'ynashga cho'lim yo'q. Quruq gapingni qo'y, darhol pichoqni ol deyman. Siz bilan erishmayman. Meniga ozodlik armiya jangchisi. Bizning intizomimiz bor. Ozodlik armiya jangchisi fuqarolar bilan elisi bo'lmaydi ekan u. Ajba ularning xotinlarini ozdirsa bo'lar ekan? Yana bir qitim deb qo'yay. Uning bilan hech qanday munosabatim yo'q. Xotinimning qo'lidan tutganligingni o'z ko'zim bilan ko'rgan tursam, yana xira bo'lmaysan-ku. O'g'il bola bo'lsang, darhol pichoqni olmaqsan. Bugun yo sen o'lasan, yo men o'laman. Navroz. Saram olib qoldingizmi? Quruq gapingni qo'y, pichoqni olamsan yo'q. Pichoq bilan qornimni yerimazsingizmi? Hargiz olmayman. Navroz! Navroz, nima qo'y deysiz? Amirni Gavbanjangning itini o'ltirayotgandek o'ltirayapsiz. U yaramas. Amir, nima ish bo'ldi? U nima ish sizga pichoq ko'tardi? Chu. Navroz! Ko'p kunduz yolg'iz o'tirib xiyolga cho'kib ketibsiz-ku. Nima bo'ldi? Nima bo'ldingiz? Biraj kallangizni o'zimga o'xshamamdi. Qani ayting. Xotin haqning ko'nglini bilgila bo'lmaydi ekan. Ular osmondagi bulutdek o'zgarib turadi ekan. Gülandam bilan urushib qoldingizmi? Xotinchilikda tinch o'tadigan ish nima ekan? Moshinchilik ishqa bu yerda g'amga ketib o'ltirib ketsangiz, men to'naydigan o'g'il bola Navruzga o'xshamay qoldingiz, juma. Bu hargiz kichik emas. Shu topda pek beorom bo'lib ketyapman. Voy, qaraganda ahvol xalal eg'ir o'xshamamdi. Qani dana, men hal qilish bera olmaymanmi yo'q? Bu ishni hal qilib bo'lmaydi. U ikkisi Qaysi Gülandam bilan omir bo'lmamdi. U ikkisi
eski bir nima ekan? Navro'z. Kalbiniz aylanıp kaldı mı nime? Bu degan armiya xalq ittifoqligiga ta'sir etkazgan cho'ng ish. Og'zingiz kelganda jo'ylasangiz bo'lmaydi. Men og'zimga kelganda jo'ylabdiman ba. Omirning xotini bilan opoq-chapoq bo'lib ketganini o'z ko'zim bilan ko'rgan tursam, ozodlik armiya emish taqi. Chilbirning o'zigan u. Ehtiyot kelib qoldi. Keyingi qadamdagi xizmatimizning muhim nuqtasi chorvachilarning ishlab chiqarishini rivojlantirib, aramxuda yashashiga yordam berishdan iborat. Hammamizga ma'lum, oldingi bir mezgil yuz bergan qahatchilikda hamma oilalar bir qism qo'y kalalardan ayrilib qoldi. Kontuanjong bu qatim Qashqardan bizga bir turkum chorva yetkazdi. Bularni ertadan boshlab taqib beramiz. Biz cho'qim hamma oilalarni bu qatimgi g'amxo'rlikdan bahramon qilishimiz, bir oilani tushirib qo'ymasligimiz kerak. Yanpayjon, mening deydigan gapim bor. Menimcha biz fuqarolar ko'rinishda iqtisodiy manfaat jihatini e'tibor berishni o'ylasak bo'lmaydi. Biz uchun navbatda insonni kuchaytirib, istilni to'g'irlash eng muhim bo'layotdi. Ba'zilarning millatlar siyosiga buzg'unchilik qilib, ozodlik armiyaning yuzini to'kishiga hargiz yo'l qo'ysak bo'lmaydi. Ko'banjon, sen qaysi jihatga ishni ko'z tutyapsan? Istil masalasini. Ozodlik armiya xalqning armiyasi. Bizning maqsadimiz nima? Jon dil bilan xalq uchun xizmat qilish. Lekin oramizga ba'zilar izchil turda boshqalarning xotinini ozdirib, o'lim voqeasi keltirib chiqarib tas qoldi. Banjam. Omirni da'vatsizga deyman. Uni o'zidan so'ra. Ko'banjon, bu ishni tekshirib aniqlashdan ilgari bundoq desak bo'lmaydi. Yanpayjon. Navruzning qanday odam ekanligi menga besh qo'ldak ayon. Omir bilan Gurandamning munosabati normal emasdan u menga o'z og'zi bilan dedi. Undaq ish yo'q. Undaq ish bo'lmasa, nemishqa bekordan bekorga xotir daftaringizga uning xotinining ismini yozib olasiz. Bu men siz aytgandek ish qilmadim. Ha. Omir, men aytgandek ish qildingizmi yo'q, bunga pok javob berdi. Qani xotir daftaringizni olib kirga, ko'pchilik ko'rib qolsin. Qarang, mushun bir harbiyni qiladigan ishmi? Shu emasmi? Qanday stil bu? Ko'banjon, o'tir. O'tir. Bugungi yig'inimizning muhim nuqtasi ehtiyojli xizmatlarni muhokama qilish. Mayli qandoqligi masalaga duch kelmayli, bu xizmatga ta'sir yetkazishga bo'lmaydi. Omirning masalasiga kelsak, Saltro partiya guruhi yig'ini echib bir nima deymiz. Hammanglarga askartib qo'yay. Omirning masalasi tekshirib aniqlashda ilgari xohlagancha g'ulg'ula qilishga bo'lmaydi. Yig'in tugadi. Shojefon, saqib qol. Chiqib Omirga tasalli berib qo'ygan. U ochchig'ida bir ish qilib qo'ymasa yana. Hop. Payjon, sizga bir ahvolni doklad qilmoqchi edim. Nima ish? Navruz bilan Amirning ishini menmi biroz bilaman. Bugun tushdan burun Navruzning Amirga pichoq ko'targanini ko'rib qoldim. Biroq Amir qo'l yondirmadi. Shu emasmi? O'g'irdan yurib pok-pok degan shuda. Zinoxo'rlik qilib tutilib qolganiga albatta qo'l yondirmaydi-da. Ko'banjon, bo'ldi qilamsan yo'q. Sen bu ishni sirtqa yeyib etmoqchimi? Payjon, bu ishni qanday mayib etgan bo'lay? Navruz bilan Amir tirkishib yurib, bir ish yuz berib qolsa, qo'shonimizning obraziga ta'sir etamdikin deyman. Masalaning bundoq ig'irligini bilgan odam nimishqa o'z vaqtida menga doklad qilmaysan? Ko'ni askar turuqliq xizmat usuli deganini bilmayotgansan, ha? Boya shuncha odamning oldida bu ishni o'tirib qo'yibsan. Dalil isboting bormi? Bundoq qilsang, ziddiyatni bag'asib keskinlashtirib Xato qildim. Biroq bu Amirning xatolik oldida hech gap emas. Ko'banjon, hozir masalaning ochqichi xatolikning cho'ng kichikligida emas, balki qanday hal qilishda. Shojefon, darhol Amirning qishig'i chiqib, uningga obdan ko'z quloq bo'l. Hop. Mo'minjon. Boya Ko'banjon degan ahvoldan xabaring bormi? Ana, buni da ko'ngilingizga yetkazma. Ko'banjonning mijozi shundoq. Yanpayjon uni qattiq tanqid etdi. Uni xatoligini iqror qildi. Orliqda cho'qim uqishmaslik bo'lgan gap. Buni ochiq demasangiz bo'ldi. Hey, hech kim demay o'tirsangiz boshqalar sizni rostida intizomga xilof qilgan o'xshaydi deb qolsa, sizga uvol bo'lmamdi.
Peycan. O ağzı kapaktak işi mi digile onu mu de? Amer, açığınız tekçi yanmadı mı? Şundaq, yaqindan buyan xizmatda ba'zi bir avorchiliklarga uchrab, aldirashchilikda sizga ko'ngilni bo'lanmadim. Vaqtida fikr almashtirolmadim. Bu mening savalligim. Baya Gavbanjan yig'indagi pozitsiyasi qo'polroq bo'lib qoldi. Shunga ko'nglingiz azariyab, qabul qilmay qoldingiz. Ahvol u aytgandek emas. Shunga gapingizni anglab beqib, haqiqiy ahvolni oydinlashtirg'ili kelishim. Mening hech nima degim yo'q. Nimishqa? Desammi ishonmaysiz? Menga hech nima demay turib, ishonmaydiganimni qandoq bilasiz? Xo'sh. O'tgan qatim Toshqo'rg'onda Oriz bilan yaqinlashib qolganingizda men sizni tanqid qildimmi? O'tgan qatimqisi Oriz. Bu qatimqisi Gavbanjan. Gavbanjan bo'lsa nim bo'pti. Biz degan xalq armiyasi komandir bilan janchilar bop baravar. Yilg'u Banjankan, mendek payjon xatolik o'tkasammi o'zimni tekshirishim kerak. Shunga siz hech qanday ideyaviy yukni o'zingizga yuklab olmang. Ish qilib, mana hech ish qilmadim. Intizomga xiloflik qilmadim. Amisi Navruz nemish siz bilan elishiman deydi. U bir sarankar. Amer. Bunda qilayli. Siz bugun orom elab, tinchlanib oling. Bu ishni boshqa bir kun deyishaylik. Ha? Dada. Nimandaq keşkelisiz? Yo'qol. Navruz. Sen nima qilmoqchi? O paka yalamaskan. Meni aldabdi. Siz? Og'zingni yum. Bu so'z ayol kishi uchun eng zo'r haqorat. Yana mushundoq joylaydigan bo'lsang, seni o'lgida qamchilayman. Dada. Uning Amir bilan yo'chirin muhabbatlashayotganligini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Dada, men onunğa yüz kelenmegideki hiç qandaq iş qilmagan tursam, o mushundaq zaharxandlik bilan meni qarlasa, boshqalarning yuziga qandaqmi qaraya olayman? Gülendam. Bu qatim Tashqaridan qaytib kelgandan keyin birer ko'ngilsizlik izladi. Qashqarda shundaq uzoq turib, qaytib kelgan tursak, nima undaq ish yuz bersin? Allohga qasam qilib beray, hergiz undaq ish o'g'ini yo'q. Undaq bo'lsa yaxshi. Qizim, sizmi kirib uxlang. Turdingizmi? Gülendam etdigandila hamma narsani tayyorlab qo'ydi. Avu ivriqni al. Mushundoq yaxshi xotinning turibdi, yana rozi bo'lmaysan. Kechisi qo'lingni yuragingga qo'yib, obdanaroq o'ylab baq. Gülendam sana yotliq bo'lgandan buyon, sana 100 kelamagdek zodi qandoq ish qildi? Dada, Navruzga yana topda aniqlayvermisizlar. U meni xato tushunib qolgan bo'lsa, hech vaqtasi yo'q. Men degan uning xotini, u meni urishga, tillashga haqli. Men chiday olmayman. Agar mushunda qilibmi, menga bo'lgan g'azabingiz pasaymasa, meni qandoq jazolasangiz men rozi. Bundaq deman qizim. Sizlar birga yashayotgan kezlar, albatta o'zaro tushunishinglar, o'zaro ko'yidishinglar kerak. Navruz oqshom sizga ochiqlab soldi. Buni ko'nglingizga olmang. Uning mijozi shundoq. Biroq u g'araz uqmaydiganlardan emas. Navruz, Gülendamga nomaqul bo'l. Dada, men yana nimaga injiqlaysan? O'g'il bola degandan ko'ngli ko'ksi kam bo'lishi kerak.
Bu iş müşeri qilib qolsin. Hech kimdan qayta tilga ilishiga ruxsat yo'q. Navruz, kirib nashti qilib eling. Siz eng amroq atgan choy bilan seriq may tayyorlab qo'ydim. Dada, sizlarni ishlarni to'xtatib nashti qilyapsizlar. Sal turib Navruz ikkimiz yordamlashaylik. Bo'ladi. Navruz, nashti qilaylik. Amer, hardangmi? Harmidir. Birdam aram elib olaylik. She. Sening mijozingchi. Qilchi o'zgarmabdi. Hech kimning gapini anglamaydi ekansan. O'z vaqtida men sendan o'ta dang'ash edim. O chaqda yeshimmo sanchilik bor edi. Askar bo'lib urush qilishdan boshqa hech nimani o'ylamaydim. Biroq tuyuqsiz bir qizni yaxshi ko'rib qolib, birdilla muhabbat qaynamaga kirib qoldim. Ha? Ayolingiz Shandongdagi yurtingizda emasmidi? To'g'ri. Men davatgan qiz dal shu. U yili Shandongning g'arbiy janubida 8-armiyaga qatnashib, jangda og'ir yaralandim. O'q oshqozon ushaylarimni teshib o'tibdi ekan. Meni yurtdoshlarning uyiga dam olishga olib qo'ydi. Shuning bilan shu uydagi qizga oshiq bo'lib qoldim. Uning ismi Shuyan edi. Pek chiroyli qiz edi. Nur yig'ib turgan ko'zlariga qarab to'ymaydim. Keyin yaramsaqib qo'shinga qaytib ketadigan bo'ldim. O boshqalarga yotqib ketib qolsa qanday qilaman deb ansirab qoldim-da, uni amrimga olmoqchi bo'ldim. Lekin qo'shinning intizom bor. Siyosiy yetakchi men bilan so'zlashmoq chora ko'makchi bo'ldi. Men ochig'imda uning bilan urushib qolib tasliq qoldim. Men uningga sizning xotinni elishingizga ruxsat bergani, mening muhabbatlashishimga ruxsat yo'qmikan deb yandim. O chaqda o'zimni zarli besolanmagan edim. Keyin siyosiy yetakchi qo'shildimi? Nədikini deysən? Hamma askarlar menda qiladigan bo'lsa, qandoqmi jang qilib olsin. Lekin ko'nglimda yangi qoyil bo'lmay, shularning qishig'i berib, uningga menga tegishni xohlamsiz yo'q. Agar xohlasangiz, men askar bo'lmayman dedi. Shularning dedi. O agar rostli qochoq askar bo'laman desangiz, sizni mangu nazarimga ilmayman. Siz degan er kishi, sizda jasorat bo'lish kerak. Men yaramas odam emas, balki kurash qahramonini yaxshi ko'raman dedi. Uning bu gapi meni qattiq sag'itib qo'ydi. O'zim yaxshi ko'rgan qiz meni yaratmas qandoq bo'ladi? Amer, sana tarbiya berib da'vat qilim emas. Hissiyat deganni tizginlashmak tez. Biroq davlatning umumligi hammadan a'lo. Chunki biz degan harbiy mening turqimga qarab xotini bor odam ekanligimni hargiz sezolmaysan. Lekin ko'nglimda uyimni pek seg'inaman. Hozir oti bo'ldim. Lekin bolamning o'g'li yoki qiz ekanligini bilmayman. Men bundan beharam bo'lmamdiman. Biroq bu inqilobning ehtiyoji. Urushda oyoqlashqini yo'q. Shunga avval davlatning ehtiyojini ondan oilamizni o'ylashimiz kerak. Hozir tarixning vaziyati nihoyat keskin bo'layotdi. Galbanjami qani qizib qolg'ashqa, sening hissiyoting bilan hisoblash o'tirmagan gap. Biroq uning maqsadi to'g'ri. U xatoligini tekshirdi. Sening bu ishni o'zingga ideviy yuk qilib olmasligini umid qilaman. Tashkil sana ishindi. Sen mas'uliyatchan jangchi. Siyosatga xilof ishni qilmaysan. Qonbanjon. Menga ishonganingizga rahmat. Men Gulandamni ozdirg'anim yo'q. Faqatla uningga ko'yiniman shu. Buni biz to'g'ri tushunamiz. Biroq Navruzning kallasidan o'tmagi tez. Shunga uning hissiyatini o'ylab qo'yishingni umid qilaman. Uning degan bilan Gulandamning erida.